Rojdestvo bilan, bolakay. Archani yasa, dasturxon bezat. Qorboboni kiyimi. Kuldirasiz odammi? Siz esa teskarisi. Men sizlarni ko'rgani issiq o'lkalardan keldim. Sovuq o'lkalardan. O inson yangi yil oldi do'stlar yig'ilishi boshqacha bo'ladi. Ha, buni o'ziga yarasha gashti bor. Qorbobolar sovg'aga pulni qayerdan olishadi? Eh, kovboymisan? Ustimga chiqib ketay deding-ku. O'zingizchi? Toshbaqamisiz? Oyog'imni tagida nima qilyapsiz? Ishni ovqat qilishdan boshlaymiz. Kelganim yaxshi bo'ldi. Anchadan beri bunaqa miriqib kulmagandik. Agar yana ko'rishadigan bo'lsak, o'shanda ismimni aytaman. Men hech qachon yangi yilga ishonmaganman.